Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat salomatlik tilaymiz. Va bugun 28 dekabr sanasida biz Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumani Ayshanba qo'y bozoridan hisori sog'liq qo'y narxlarini sizlarga tanishtirib o'tib ketaman. Birodarlar, ba'zilar birodarlarimiz so'rashyapti, Asror aka, kamroq ko'rinyapsiz, videolar kamayib qoldi, deyapti. Do'stlar, buni sababi bor. Sababi ko'p insonlar kelishyapti. O'sha bir kun vaqtimiz shunga ketib qoladi-da. Misol uchun Qashqadaryo shu haftadan o'ziga ikkita Qashqadaryo, Samarqand, Jizzax, Buxoro keldi. Mana hozirdan 9'dan o'tdi. Endi nima videoni boshladim. Har bir mehmonga bir kundan vaqt ajratib, toqqa chiqamiz, boshqa chiqamiz. O'sha talab takliflariga qarab, sharoitlariga qarab maslahat beramiz. O'shanaqa yaxshi qo'ylarni ko'rsatamiz. O'sha savdolashamiz, mashin, boshqa bir kun vaqtimiz ketib qoladi bitta insonga. Asosan o'sha 45 ta, 40 tadan tepa, 60 tagacha, shu bir uysizigacha olishyapti. O'shalar bilan bo'lib videolar qila olmayapmiz. Sabablar shu do'stlar. O'sha el xizmatidamiz. Bugun ham ishonsalaringiz, mana hozir 3 ta qo'y deb, bitta qo'zi qo'chqor, yana bittaga keyin pul yetar ekan, olib kishi 5 ta qilib ketdi. Qoraqalpog'istondan mana shu 5 dona qo'y uchun kelishibdi. Shuncha uzoq joydan kelishibdi. Ularga mana shu paytgacha tanlab-tanlab yaxshilaridan ulardan ham olib berdik. Baraka topishsin, mana ketishdi. Akalar rozi qoldi. Ana endi biz mana endi xizmatni boshlaymiz. Aka qanchadan bo'lyapti? 3'ten deyaptınız. 3'ten deyaptınız. Bir cöyde iki yarını soruyaptı. Bir cöyde iki yarını soruyaptı. Yakşı aga. Böyle hazır loganım kaysi koyu da oldum. Şunla oldum ha? Şunla oldum ha? Bitti, bitti aslında oldum. 28 oldum. İşte Karakalpoğlu erkeğe bitti. Erkeğe pullu koyan iken. Üçenden bitti aslında. Tarla o verdim. Çoradan en de pancı götürdüken koydu. O dışkı götürdüken koydu. Yakşı. Şunla oldum. Ularning hozir bir joyga so'rasa qanchadan berasiz? Mana aytavering, qochirmang. Kelishtiramiz. O'tib berasiz, 28 dan o'tib berasiz. Tushunarli. Qo'yli o'zingizdanmi bu? Nomeringizni berayin. Qancha? Bo'l, bo'l, mayli. O'zim nomerim bo'lmasa, o'zimga chiqsa, men o'zim adres beraman akalarga. Gaplashamiz, mana shunday do'stlar. O'zim ham mana shu qo'yni ichidan bitta yaxshisini 28 ga shunday tanlab olib berdim. Mana hozir bularni ham so'raymiz. Qani necha savdo bo'lyapti bular? Xo'p, mana shu yerdan o'taylik. Aka nechidan savdo bo'lyapti? Bular 3'dan deyapti, 2.5'dan savdo bo'lyapti. 3'dan deyilyapti, 2.5'dan kim so'rayapsizmi? 1.5 so'rayapti, 2.5'dan. 2.5'dan berilmayapti? 2.5'dan. Donaga ham bir joygami? Bir joyga 350'dan oldik. Qanchada? 1.350. 1.350? Nimani? 2.350. 2.350. Olindi. Ha, olindi. Baraka bo'ldi. Ha, 2.350 dan, demak, shunday aka, 2.350 dan berdingizmi? Nechta bu? 14. 14 ta 2.350 dan. Ana aka baraka bo'ldi. Ha, 2.5 dan so'rayapti, nima qilyapti deyapsiz? Qaytarsa o'tasizmi? Yo'q, yo'q. Ha. Mayli, 2.350 dan. Qo'ylarimiz busoq chor qo'ylar hammasi, boya ham ko'rgan edik. Bu qo'ylarni ham ko'rdim mana. Hammasi qo'ylar narxi do'stlar ancha tushib qolgan. Qo'y yana ham misol uchun olishni biz tavsiya qilamiz, to'g'risi. Qo'y olish kerak, mana bu yil baliq yili keladi, muchal bo'yicha. Buni ham o'ziga yarasha xislati bor. Baliq muchal yili yaxshi keladi. Bere, bor baraka. Mana bu ham baraka bo'ldi. Ko'ramiz. Nechidan bo'ldi? Mana 2000 qoldi. Mana qalay. Voy voy voy. Nechidan bo'ldi? 2 ta mi, nechta? 2.5 million. Ha, 2 tasi 6 million. Bo'ldilar. Tashmoni, qanday? Mana shu 2 ta oldindagi qo'y bilan orqadagi qarasa 3 million, demak 6 millionga ikkalasi baho. Baraka bo'ldi. Bu yerda 10 ta, 11 ta, 10 ta qo'y bor. O'zi hammasi 3 milliondan so'ralyapti-da boshidan ham. Ha, o'zi mana 3 milliondan so'ralyapti ular. Demak, bir joyda ham so'ralyapti-da, bir joyda ham so'ralyapti, to'g'ri. Mana barakasini bersin. Qo'ylarimiz yaxshi, eti, po'sti yaxshi. Mana boyagilar bilan videoda bir xil ko'ringan bir qo'ydek asosan shuna olib qo'ydi. Farqi bor. Ha, chiroyli. Faqat ipni boqansa bo'ldi. Mayli, barakasini bersin. Barakasini bersin, uni ko'rsatdik. Xo'p, mana bolaliklarni ham ko'rsatamiz. Bolalik qo'ylar.
abimizle. Merhaba dostlar, Boya Qoraqalpog'istonlik Buxorolik mana obunachilarimiz bor. Mana hozir endi uchrashib qoldik. Bulbullar ham qo'yilgan ekan. 15 ta olamiz deyshgandi. Xudo xolasa olishgan. Nechta olasiz? Olasizmi? Ay, 8 ta olamiz. 8 ta olasiz, ya'ni 7 ta olasiz. Tushunarli aka. Tushunarli. Biroq ikkov suhbatlashib olaylik, yana davom etamiz. Merhabalar. Hozir mana narxlarni ko'rsatamiz. Bular ham mana zo'r qo'ylar. Haqiqatan zo'r qo'ylar. Bollari ham juda o'ta chiroyli, sifatli tushgan ekan. Albatta, yaxshi sog'liqda bolasi do'stlar yaxshi bo'ladi. Ikkilanmasdan ko'zi qanaqa tushadi deb ikkilanmasdan. Ikkilanish shart emas, chunki sog'liq yaxshi bo'lsa 70% keyin bari onaga tortadi, ko'zini chiroyli beraveradi. Qanchadan bo'libdi? 3 million 400 000. Ha, bittasi 3 million 400 000 sotdingiz. Demak 3 million 100 000 savdosi bo'lgan ekan bir joyda. Demak berilmayapti. Bu degani o'sha salgina chiqsa yoki bo'lmasa haqiqatdan mijoz bo'lsa beriladi degani, do'stlar. Ko'rdi. Juda zo'r qo'ylar. Bundan yana bo'lsa ham kerak. Agar qiziqqanlari bo'lsa, bemalol menga murojaat qilsalaringiz, mana bularni ham taniyman. Hozir savdo avjida. Bulardan ham masalan uchun shu qo'ylardan yoki boshqalardan gaplashib olsak bo'ladi. Odamlar ham odam noqsari deb o'ylaydi. Xo'p, mana bu yerda ham gavjim ekan. Ko'chib ketaylik. Ularni savdosini hozir ko'ramiz. Qo'yda oldi mana zo'rlari. Ularni savdo qilyapti. Aka ham cho boyagi Buxoroliga aka. Ularni savdo qilishyapti. Xudo xolasa adashmasin. Savdo qilasiz, nima qilasiz? Nechaga so'rayapsiz? 3 milliondan bermay turibdi, 3 yarimdan deyapti. 3.5 milliondan baho qo'yilganiga mana 3 milliondan balki bermay turibdi, 3 milliondan berilmay turibdi do'stlar. Yaxshi. Endi mana shu 3 milliondan chiqib beradi baribir. Qo'ylar ham zo'r qo'ylar. Voy, boyagi 3 millionga berilgandek qo'ylar. Birinchi bayona bir ikkitasi etsam qolarroq. Nimani ham ko'rsatamiz. Keyingi qo'rani ham ko'rsatamiz. Bular keyingi qo'ra qo'ylarimiz. Bular ham zo'r qo'ylar. Bular ham yaxshi-yaxshi qo'ylarimiz aka. Hammasi to'q bo'g'ozida, elim qo'zg'aganlari ham ko'rinib turibdi. Qo'ylar narxlari ancha tushgan sifatli. Bular qanchadan so'rilyapti bozorda? 2 million 800 ming mana shu odamlar so'rayapti. Bir joyga bermayapti. Hozirgi savdosi bir joyda. Mana shu savdo bo'ldi. Nechtani? Hammasi. Nechta hozir berdi? 12. 12 ta? Ha, 12 ta. U qo'ylar dajavligida 12 tasi ancha joyda o'rayapti. Ko'rdim, qo'ylar elinlari tap tayyor qo'zg'agan. Yaxshi. Mana bu tarafdan ham ko'rsataylik. 28 da uni bir joyda so'rab turishibdi. Lekin hozircha savdosi bitgani yo'q. Savdosi bitgani yo'q. Xudo xolasa savdolari ham bitib qoladi. Qo'ziligi bor ekan bitta. Ha, bitta qo'ziligi. Bitta qo'ziligi bor ekan. Qo'zilik ham shu narxda. Ha, hammasi bir joyda so'rab tushunardi. Rahmat aka. Rahmat. Nomer qo'yaman. Endi savdosi bitadi deb o'ylayapman-da. Balki mana bitmasa sotar. Aytinglar. 99lik 571 571 63 90. 63 90. Mana agar mana savdosi bitmay qolsa deyaptilar. Mana nima uyga qayirsa oboraveraman deyaptilar mana. Egalari shu rahmat. Bir haftagacha tug'adiganlari ham bor ekan ichida do'stlar. Xo'p, mana shunday do'stlar, davom etamiz. Bu yerda bo'larliklar ko'proq ekan, shuni ham ko'rsataylik. Ha, ha, ha. Og'anas. Bo'lsiz. Yaxshisiz. Ha, u kimdan ekan? Ular maydaroq, suyagi sal maydaroq ekan, eti pastroq ekan. Yo, suyagi ham yomon emas, eti pastroq ekan. Endi bolalik qo'ylar ekan, qarov sal kamroq bo'lgan shekilli. Kimdan bu? Tog'on ekan. Ha, tog'odan. 3 milliondan deyiladigan ekan buni. Mana ha, mana ular zo'r qo'ydi. Shunda eti suyagi yaxshi. Sal bolalar charchab qo'yibdi-da. Shuni ikkita qo'ra bittasini deydi. 3 milliondan baho qo'yilgan.
Savdo qanchadan bo'lyapti? 25-26. 25-26 savdosimi? Bolaliklarmi? Ha, bolalik. Sotildimi? Bironta? 26 ketdi. Qanday boradi? Shular sherigida, shularda mana shunday. Ikkita qora bittani, bitta, ha? Kelasi bitta odam aka. Tushunardi, mana. Xo'p, yana bitta narsa bo'yi. Oxana siz yaxshisiz, yaxshisiz. Bo'yi akaga o'sha Qoraqalpoqlik akaga ham bitta 28 ga qo'chqaroq berdim. Mana shundaydi, mana bir shuna sal pastroq edi, lekin eti zo'r edi. Eti zo'r edi. Xo'p, mana shunday endi bu bundan sifati yaxshiroq edi. Biz endi urug'likni olib berdik. Juda chiroyli narsani olib berdik, to'g'risi. Mana shu nima deydi, bir gap bor-da, bozorga eshak olaman deb kelgan odam ot olib chiqib ketadi, ot olaman degan odam eshak olib chiqib ketadi deganda to'g'ri gap-da mana shu. Men to'joy keladi, o'zimga shunaqasini topolmayman. Lekin xolis odamlarga, mana shu yaxshilar duch kelaveradi. Xo'p, mana bu yerdan yana ko'chadan ko'rsataylik, mana bularni ham. Tashqaridan xovlar. Suraymiz bularni narxlarini. Savdo qanchadan bo'lyapti? Olang. 26 dan bir joydami? Bir joyda. Nechta o'zi bu yerda? Nabay? Nechta ekan soni? 13ta. 13ta. 26 dan so'raladigan ekan bir joyga berilmayapti. Ha, yelinsa qo'y, katta bu. Ko'rdim, ko'rdim. Yelinlari yaqinlashib qopti qo'ylarni. 70 qo'yib qo'yadi. Shunday, shunday mana. Ha, hamma yelini bor. Ha, shu ham yaxshi qo'y ekan. Qalin qo'ylar ekan, haqiqatda. Qalin qo'ylar. Shu yerda olib qo'yadi, 3 millionni tuzda savdo qiladi. Yana bo'lsa yana oladi. Ya, 3 millionni bo'lsa berib yorishadi. Shunday. Mayli, mana do'stlar. Necha 26 dan bermaymiz. Necha baho qo'yildi? 32 dan baho qo'yildi. 32 dan 3 dan past bitadi, xudo xolasa, bitib qoladi. Yaxshi, tushunarli. Mana shularni ham olaylik, ona bo'lar. Bittasi ola olamanmi? Ha, biri bo'g'oz ekan. Qancha bo'ldi savdosi? Ulkan deyapti, qo'zili bo'ladi. Qo'zili qo'ydi, 4 deyapsizmi? Ha, bunisichi? Bunisi 3 million. Qo'zili qo'ydi, 4 deyishyapti. Mana shuna boyagi qo'ranchilik ko'rsatdi-ku, 3 millionni deyapti. Xuddi o'shanday qo'ylar, prosa salgina undan ko'ra eti yaxshiroq ekan, lekin bo'y bas bir xil. Haliga qo'ylarni ham ozgina yem bersa, mana shunday qo'y bo'ladi. Bundan ziyod ham qo'y bo'ladi. Ancha sifati yaxshi edi. Ularni ham taniymiz, ularni ham nomerlari bor. Yaxshi sifatli qo'ylar ekan. Mana shunday. Ularni ham bir so'rab o'tib ketaylik. Artur, bular qanchadan bo'lyapti? Otboy aka, bular qanchadan bo'ldi? Bular 23.5 bo'lyapti. 23.5 dan savdosa? Ha. Yaxshi. Necha baho qo'ydingiz? 28 bo'ldi. 23.5 dan bermadingiz. Chiqsa berasiz. Chiqsa beriladi. Ana shuna. Dusoq, ha, hammasi yosh qo'ylar, mana tushunardi. Ha, dusoq qo'ylar. Hammasi shundaymi? Dusoq, chori. Bu endi choriga chiqibdi, tushunarli. Mana shunday yosh-yosh qo'ylarimiz ekan. Mana buni, mana bu qo'ylarni olib so'raymiz. Buni 3ta sherigini men o'zim oldim. Zo'r qo'yni oldim. Ichidan zo'r-zo'rlarni tanib oldim. Bular endi maydaroqlari qoldi. Men o'zim katta-kattalarini oldim. Ularni, xo'p, qanchadan deydi ekan? Aga, buni nechiga qoldi savdosi? Savdosi. Ha? 54 ga savdosi qopdi. Yaxshi. 55 bo'lsa berib yuborar balkim. Mana shunday. Xo'p, do'stlar, mana mayli, shularni ko'rsataylik. Xo'p, xo'p, xo'p. Mayli, aka.